Eng sifatli va eng ishonchli faqatgina Doktor Uz YouTube kanalida. Hammaga salom, bugun biz sizlar bilan mandarinlar haqida gaplashamiz. Ushbu yorqin rangdagi meva nafaqat kayfiyatni ko'taradi, balki immunitet tizimini mustahkamlaydi, tanani vitaminlar bilan ta'minlaydi va energiya bag'ishlaydi. Videoni albatta oxirigacha tomosha qiling, shunda siz barchasini bilib olasiz. Har kuni mandarinni iste'mol qilsak, tanamizda qanday o'zgarishlar ro'y berishi mumkin? Boshlashimizdan oldin bizning kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Biz har kuni kanalimizga juda ko'p qiziqarli va foydali videolarni joylab boramiz. Immunitetni mustahkamlaydi. Sitrus mevalar oilasining tarkibiga kiruvchi mandarinning eng muhim xususiyatlaridan biri bu immunitetni mustahkamlashdir. C vitaminining yuqori darajasidagi miqdori tananing mudofaasini kuchaytirishga yordam beradi va tananing turli xil virus infeksiyalariga bo'lgan moyilligini sezilarli darajada kamaytiradi. Atigi 100 gram mandarin insonni C vitaminiga bo'lgan kunlik ehtiyojini qoplaydi. Yurak-qon tomir tizimiga ta'siri. Mandarinning yurak-qon tomir tizimining tarkibli faoliyati uchun foydalidir. Gap shundaki, mandarinda ko'p miqdorda kaliy mavjud bo'lib, ushbu mineral yurak-qon tomir tizimi ko'plab kasalliklarining oldini olishga yordam beradi. Shu jumladan aritmiya xavfini kamaytiradi va folik kislotasi gemosistein deb ataladigan aminokislotaning qon darajasini nazorat qiladi. Agar siz mandarinni iste'mol qilishni yaxshi ko'rsangiz, unda videoga like bosing. Terining yaxshilanishi. Mandarin mo'jizaviy mevadir. Bir qator kasalliklarning boshlanishi va rivojlanishining oldini olish bilan bir qatorda tanani yaxshi holatda saqlaydi. Shuningdek, terining holatini yaxshilaydi. Mandarin atrof muhit va tajovuzkor quyoshning salbiy ta'sirini minimallashtirishga qodir. Uning tarkibidagi kuchli antioksidant va beta-karotin teriga yorqin jilo bag'ishlaydi. Vazn yo'qotishda. Agar siz vazn yo'qotishni istasangiz, unda kunlik parhez rejimingizga mandarin iste'mol qilishingiz kerak. Ushbu mevaning boy vitamin tarkibi juda ko'p tola va kam kaloriy miqdoriga nisbatan yuqori energiya qiymatiga ega. Uning bu xususiyati sizga vazn tashlash jarayonini ishonchli yordamchisiga aylanadi. Qolaversa, ular organizmni to'yinganlik hissi bilan ta'minlaydi. Shu sababli siz parhez davomida ko'p ovqat iste'mol qilmaysiz. Ko'rish qobiliyatiga ta'siri. Mandarin tarkibi kuchli karotinoidlar mavjud. Mandarin tarkibida kuchli karotinoidlar mavjud bo'lib, ushbu moddalar yoshga bog'liq okular buzilishining oldini olishga yordam beradi. Bu kasallik 40 yoshdan oshgan odamlarda keng tarqalgan surunkali progressiv ko'z kasalligi hisoblanadi. U bora-bora hattoki butunlay ko'rlikka olib kelishi mumkin. Buning oldini olish uchun mandarin va boshqa vitaminlarga, mevalarga tayanish lozim. Bundan tashqari, mandarinlar tungi ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi. Qon xolesteriniga ta'siri. Mandarinlar xolesterin bilan bog'liq kasalliklarda juda ham foydalidir. Paktinlar va ushbu yorqin mevalarda mo'l miqdorda mavjud bo'lgan efir moylari qondagi xolesterin miqdorini sezilarli darajada kamaytiradi. Zararli moddalar tomirlarda tiqilib qolishdan oldin mandarinlar ularni tanada butunlay olib tashlaydi. Ushbu meva sharbatining potensial davo sifatida tutgan o'rni bir necha klinik tadqiqotlar tomonidan tasdiqlangan. Mandarinlar tarkibidagi antioksidantlar inson tanasiga erkin radikallarni zararsizlantiradi. Mikrotsirkulyatsiyani yaxshilashga yordam beradi. Mandarin haqida bor ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Bundan keyingi qiziqarli va foydali videolarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalimizga obuna bo'ling. Va aytgancha, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni ham unutmang. Xayr, salomat bo'ling. Agarda bizning video 10 mingta like yig'sa, biz keyingi lavhalarimizda yanada ko'p qiziqarli, foydali va muhimi kerakli maslahatlar berishga harakat qilamiz. O'ylaymanki, ushbu sonda o'zingiz uchun kerakli va foydali bo'lgan ma'lumotlarni oldingiz. Aziz do'stlar, har biringizning bizga bo'lgan e'tiboringiz juda ham muhim. Shuning uchun albatta like bosing va
kanalimizga obuna bo'ling. O'zingizga doim g'amxo'rlik qiling va albatta sog' salomat bo'ling. Ko'rishguncha.